Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. MyHouse kuzatib borayotganda bugungi video obzor Qibray tumani o'rmonda joylashgan kottejni garadud. Bir nechta kottejda tushgan ahraniyaviy territoriya. Hozir kottejni garadud territoriyasini ko'rsatyapman. Territoriyaning ichida futbolli stadioni bor. Bolalar uchun o'ynash uchun igravaya plashadka va basseyn qurilyapti. Hozir ozgina mana narsada turibdi. Territoriyada ahamiyat bermaysizlar. 600 maydonga ega bo'lgan kottej. Ikkita uyvindan iborat. Birinchi va ikkinchi qavat. 5ta xonasi bor. Mana kottejdan joylash tartibi. Kottejni garadok territoriyasini ko'rdinglar. Yana shu sotilayotgan uglovoy kottejni ichiga kirib, planirovkasini tanishtirib chiqaman. Размеры eniga 13 metr va uzunligiga 12 metr tashkil qiladi. Ko'rib turgan joylarda paradli vход kottejga kirish uchun va alohida darvoza o'rnatilgan. Darvoza xona ham qattigina chiqqan, 3ta mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. O'ng tarafda kottejning uchun mo'ljallangan joy. Bu joy mana darvoza xona va hovlini ko'rinishi. Kattagina hovli qo'ygan. Basseyn, letniy kuxnya va tapchan o'rnatish uchun imkoniyatlari bor. Imoratning ichiga kirib kelganimizda ko'cha tarafda ko'rsatganimdek paradli vход, chap tarafda oshxona uchun joy qoldirilgan. Vitishkalar tashab ketilgan. Va bu joyda 12 ga 5 razmerli kattagina joy bor. Mana mana shu rigil o'tgan joyda xona bo'linadigan bo'lsa, uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladigan kattagina zal bo'ladi. Zalga kirish uchun eshikning o'rni va qolgan yarmi xol uchun mo'ljallangan. Bu qismi ham uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavat uchun sanuzel razmeri 3 ga 2.5 va yonida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Har bitta etaji 156 kvadrat metrni tashkil qilyapti. Shunda 2ta uyning 312 kvadrat metr umumiy kvadraturasi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Patologga balandligi 3.5 metr, 20 santimetr gipsokarton tushishini hisobiga xonani balandligi 3 metr 30 santimetr bo'ladi. Birinchi qavatdagi bu joyda ham 12 ga 5 joy qoldirilgan. O'zingizga moslashtirib bo'lib o'rasizlar. Yana bitta narsaga e'tibor berishingizni so'rayman. Ikkinchi qavatda tepa qismi beton plitalar bilan yopilgan. Bu joyda 2ta xona bor va o'rtada ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Demak, bu joy Qibray tumani Dormonda joylashgan kottejni garadok 24 soat qorovullanadigan territoriya. Uglovoy tushgan kottej, 2ta uyvindli, umumiy kvadraturasi 312 kvadrat metr. Bu kottejga qiziqadiganlar telefon raqamini yozib qo'yamiz, bemalol shu telefon raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.